Hop, keyingi savol. 10, 16, 1. Bizda massa nisbati 4 ga 5 bo'lgan SO2 bilan SO3 aralashmasini 22 4 litrda kislorod atomlarining sonini hisoblab bering deyildi. Hop, mana 22 4 sanasi 22 4 ga bo'lib 1 mol aralashmaligini topib olaylik. Mana 1 mol aralashma ekan. Hop, bu yerda o'zimizga bitta qulay son olishimiz mumkin. O'zimizga qulay son olishimiz mumkin. Mana buni kelaylik 1 mol deb olamiz. 1 mol. 1 mol bo'lganida bu bizda to'g'ri keladi 64 gramga. Ammo buni biz x gram deb olamiz. Chunki biz buni manaqasini bilmaymiz, necha bo'lishini. Endi shunga asosan biz tenglamay qo'yamiz mana. 64 mana mana bunga ko'paytiriladi, 4 bunga ko'paytiriladi. O'shanda 64 ko'paytirilgan 5 ko'paytirilgan 5 bu bizda chiqadi 320 barobar 4x. Demak, 320 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak, bu chiqadi bizda x barobar 80. Demak, 80 bu gramda chiqdi, mana mana gramda belgilab qo'yilik. 80 ni bir mol massasi mR 80 bo'lsa chiqadi 1 mol. Demak, как раз 1 mol SO2 ga 1 mol SO3 to'g'ri kelgan ekan. Hop, ikkalasini qo'yishsak 2 mol bo'ladi, to'g'rimi? 2 mol aralashma bo'lganida nechta kislorod atomini ko'ryapmiz. Demak, mana bitta 2 ta bor, mana bitta 3 ta bor, qo'shsak jami 5 ta. 5 ta kislorod bo'lsa, bizani masalaning shartida aralashmamiz 1 molga nisbatan olinganda bu qancha bo'lardi deb. 1 5 ko'paytirib 2 ga bo'lsak, bu 2.5 chiqadi. Endi Avogadro sonida bo'lish kerak javobimiz. 2.5 ni ko'paytirib qo'yamiz 6.02 10 darajasi 23 ga. Bu bizda chiqadi 15.05 ko'paytirilgan 10 darajasi 23. Mana shu javob bo'lar ekan. Bu B variantiga kelgan.